Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun 20-iyul 2023-yil. Biz sizlarga g'ulakandos payshanba mol bozoridan hasharlar narxini aytib o'taylik. Mol bozori emas, bugungi hasharlar narxi hamma uchun kerak. Bedala bugun mana siyroq barchalik 30 somondan boshlab to 31, 32, 33 somongacha bedala bor ekan. Mana sizlar ko'rib turgan mana shu utaralashi 28 somondan ekan. Bu da somon biri 27 somondan bugungi narxlari. Mana ketib 14 mingga. Tarafda mana bozor darsida olib topdik sizlarga. Qashalar narxi bo'ldi. Tamom, gap yo'q. Qashalar narxini aytaman sizlarga. Like bilan podpisasan bo'lsangiz, kelichilarga mana shunday qanday narxnomalarni aytib o'taramiz. Ha, bu tarafdagi bug'doy somon prosida 25 somondan ko'tarib sotiladi. Aytaman, birda bu 32 somondan. Bog'da qovun tarvuzlar. Qovunlar qanchadan degan aka? 20 somondan 10 somon, 15 somon. Tarvuzlarchi? Tarvuzlar 40 somon, 50 somon. 40, 35 dana zo'r aka. Zo'r tarvuzlar aka. Taraf bozor bo'lmaydi.